Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana molxonamizda xudo xolasa bo'ldi. Platoylari, oxirlari, mana beton ish tugadi. Mana oxiri ham bitgan. Holati mana yem tashlaydigan yo'lakcha hashakcha. Mana tarafda o'sha go'ng tashlanadigan joy yama qilganmiz. Tomonida yana chiqis yamasi bor. O'sha molda hojatini chiqib ketadigan mana yerdan ketaveradi. Mana stashkan tagida pishgan g'ish bor. G'ish terib turib ustidan yengil yana stashka qilib yuborildi. O'zi oldin stashka qilindi. Keyin yana g'ish terib turib ustidan yuqa qilib stashka terib yuborildi. G'ishni o'zi qirrasi molni badaniga botar ekan, o'shani hisobiga shu holatda bo'ldi mana. Mana tomon 85 bo'ldi yo'lak. Mana latokchamiz 35, bunisi 190 mol turadigan joy. Oxirimizda eni 80 bo'ldi, ichi 50. Mana 1.5 bo'ldi. Mana shu holatda. Mana plaka blokdan uramizda. Keyin tomini yopamiz. Mana bu uy. Kichkina hovli, kichkina 6 sotikli uchastka mana. Yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lishni unutmaymiz. Kimgadir foydasi tegishi mumkin. Mana beton doralariga demovatorlar qo'yib ketganmiz. Shu holatda.